Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Kimga biogomiz toza sifatli biogomiz kerak bo'lsa, albatta mana shu raqamlarga murojaat qilasizlar. Surxondaryo bo'yicha dastavkalar bepul ichida, narxlari 1300 dan Surxondaryo bo'ylab dastavkalar bo'lyapti. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, hozir shu bugunda o'zida 1.5 tonna biogomizimiz Surxondaryo bo'yicha tarqatildi. Yana bu yer saqlanyapti. Tag sero bemalol telefon qilaverasizlar. Tadbirkorlar, istixonasi borlar, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Juda ko'p. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda turibdi. Kamida 65 tonna. Do'stlar, 500 tonna bor. Kimga kerak bo'lsa, agar O'zbekiston bo'yicha olaman desangiz ham, ko'proq olsangiz, uni ham gaplashib olaveramiz. Nasib bo'lsa, mana bu yerda qoplari bir qopimizda 45-50 kilogramgacha narxlari 65 ming so'm bo'lyapti. Qoplangan tayyor holatda. Agar Surxondaryodan bo'lsangiz, dastavkasini ichida qilib 65 mingdan qopini olib borib beryapmiz. Mana bu tomonda hozir elash ishlari ketyapti. Bu yer tayyor, mana bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerlar pastda ishlab turibdi. Surxondaryo viloyati Muzrobot tumani Fidokor mahallasida. Mana shu yerda kelib, xohlasangiz o'zingiz olib keting, xohlasangiz dastavka telefon qilsangiz, olib borib berishadi. Sifatli, toza biogomiz mana. Mana bu tomonda polni. Mana bu yoqda tayyor turibdi. Qurigan. Xudo xolasa yetkazib berishlari hammasi ichida bemalol aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Telefon raqamlari ishlab turadi. Nasib to'liq videolarni yana qilamiz.